ommaviy axborot vositalarini kuzatgan vaqtimizda ayrim vaziyatlarda yengil avtomobil haydovchilari yoki piyodalarning yuk avtomobil haydovchilariga ko'rinmas hududiga kirib qolishi oqibatida turli xil ko'ngilsiz hodisalar, to'qnashuvlar yuzaga kelganligini kuzatishimiz mumkin. Mazkur hodisalarni yuzaga kelishini oldini olish borasida ayrim qanday holatlarga e'tibor berish haqida harakat ishtirokchilari bilan suhbatlashamiz. Yuk transport vositalariga ko'rinmas hududlar bo'ladi. Shular haqida o'z fikrlaringiz, sizni fikrlaringiz o'rganmoqchi edik. Qaysi hududlar ko'rinmas hisoblanadi? Ularni oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Yengil avtomobil haydovchilariga tavsiyangiz qanday? Piyodalarga qanday tavsiya berasiz? Aslida hushyor bo'lish kerak, oke? Turayotganda, chiqayotganda bo'lsin. Yog'ingarchilik paytida yaxshi ko'rinmay qoladi. Ko'p tomondan yuk mashinasi o'ng tomondan tiqilaveradi yengil mashina. Mana mana to'xtasangiz, piyoda ko'rmay qolasiz-ku. Bu yoqdan yugurib o'tib oyoqda. Bunga qarasangiz hammasi ko'rinadi. Bu hammasi ko'rsatadi buni. Oyog'ingizda kim bor balonni tagida? O'ng tomonda kim borligini qanaqadir kim yo'q. Yuk avtomobil haydovchilarini yon tomonlarda yurish juda ham xavfli. E'tiborlilikni talab qiladi. Shular haqida qanday fikr bildirasiz? Menga endi o'rgatishgan endi iloji boricha yuk mashinalarga yaqinlashmasdan sal masofa saqlab, o'z masofa saqlab yurish kerak. Lekin endi yuk mashinalarida ko'proq e'tibor talab qiladigan holatlarda bular. Kishiqot naryoda bo'lsa, bu mundoq turgan bo'lsa, tegidan o'tib ketishi mumkin. Shu ko'rinmaydigan holatda. Ko'rinish uchun mana mana bu qo'yilganda. Past ko'rsatish uchun qo'yilgan shu. Mana mana bu ko'ryapsizmi? Demak, bunaqangi yon tomondagi bo'yinni pastni ko'rish uchun yordam beradi. Ha, shu tiqilganda ko'rinish uchun qo'yilganda bu. Если поворот один налево идёт, если один поворот налево, а в другие а другая полоса идёт прямо. Многие поворачивают тоже налево. Налево. Да. И в этот момент ты же знаешь, что по правилам, когда едешь, что у тебя никаких помех справа не будет, и некоторые заезжают. Грузовая машина это не легковая автомобиль. Есть мёртвые зоны. Вот в эти мёртвые зоны многие попадают, и потом встают вот эти пробки и всё такое прочее. Avtomobilni birinchi uchida o'zi yaqinlashib bo'lmaydi-da. O'ng tarafdan ham, chap tarafdan ham u past ko'rinmaydi orqasi ham. Men o'zi o'zimam nechinchi marta guvohi bo'lganman, ko'chada yuramiz, Sharstanskiyda, Yunusobodda ko'p yuraman. Ichiga qorniga kirib qolishadi, qorniga kirib qolishadi yoki dumiga turib olishadi, uje ko'rinmaydigan joyda uje andaqasi abrot katta bo'lgandan keyin uje turtib yirtib o'tib ketadi-da. Birinchi o'rinda katta mashinalarni qo'yib yuboraman-da men o'zimam. Katta mashina fali bo'lmaydi. Ham piyoda bo'lsam, ham mag'rulda bo'lsam ham qo'yib yuboraman birinchi o'chib. Ehtiyot bo'lib yurish kerak-da, katta mashinaga yaqinlashyapsizmi? Baribir ehtiyot bo'lib yurish kerak. Yuk avtomobil hamda yengil avtomobil haydovchilarining fikrlarini o'rgandik. Harakat ishtirokchilari eng avvalo yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilish, e'tibor bilan harakatlanish ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda asosiy omil ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Barcha ishtirokchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. Salomat bo'ling, yo'lingiz bexatar bo'lsin.